Bugun siz bilan yana bir marta VIP uslubdagi avtomobil olamiga sho'ngish uchun tayyormisiz, do'stlar? Chunki hozir ekranda sizni yangi superluks Ferrari yoki kosmik darajadagi Tesla kutib turgani yo'q, lekin O'zbekistonda haqiqiy rekordchi, ko'chalarning eng ko'p ko'rinadigan, hamyonbop, ammo ishonchlilik bo'yicha medalga loyiq, o'sha mashhur Cobalt haqida gaplashamiz. Lekin gaplarimiz oddiy reklama emas, balki hayotiy, kulgili, haqqoniy va biroz VIP ohangda bo'ladi. Shuning uchun orqaga suyaning, qulay joy egallang, choyingizni hoplang, chunki bu safar Cobaltni siz ilgari ko'rmagan uslubda ko'rasiz. Avvalo dizaynidan boshlaymiz. U Lamborghini kabi yerga yopishib yurmaydi, lekin O sinfida, yaxshi tarbiyali, saranjom sarishta, ishonchli qoshni bola obrazda chiqadi. Old panjara keng, faralari ozgina jiddiy, ozgina sokin, lekin men biror joyda sindirib qo'ymayman degan ishonchni beradi. Yon tomondan qarasangiz, chiziqlari sodda, lekin toza, oq rangda esa ko'pchilikka toza insonning mashinasi degan taassurot uyg'otadi. Ichki saloniga kirganingizda esa sizni oddiy, lekin keraksiz bezaklardan xoli, amaliyotga yo'naltirilgan dizayn kutadi. Plastmassa ko'p, lekin mustahkam, o'rindiqlar keng, shift baland, ya'ni bosh urib qolish muammosi yo'q. Orqa o'rindiqda esa to'rtta odam ham siqilmay o'tiradi. Ba'zilar hatto Cobalt, oilaviy minivenning ixcham versiyasi deb hazillashadi. Endi mashinaning yuragi 1.5 litrli dvigatel, u F1 poygasida qatnashmaydi, lekin ishonchli, kam yeydi, yuraveradi toifasidan. Ayniqsa gaz bilan ishlaganda haydovchilar ko'p maqtaydi, chunki yoqilgi sarfi past. Cho'ntagiga qaraydigan xalq uchun bu oltin darajadagi afzallik. Agar siz tezlikka uchib ketadigan haydovchilardan bo'lsangiz, Cobalt sizga shunday deydi: "Aka, tinch yuring, benzin qimmat, hayot go'zal, lekin oddiy hayotda uning tortishi juda yetarli, ayniqsa shahar ichida bemalol." Ustalar esa uni ustaxonaga kelishi kam, kelganida ham arzonga hal bo'ladi, deb ta'riflashadi. Ehtiyot qismlar esa bozorning har burchagida bor. Demak, Cobalt egasi bo'lish, kelajakda stressni kamaytirish demak. Bagaj hajmini aytmadim ham, chunki u yerda toy gullari ham, qishki kartoshkalar ham, hatto kichik biznesni ham sigdirish mumkin. Bu yerda hazil yo'q, xalqda mashhur ibora bor: Cobaltda yuk tashimagan odam, hali Cobaltni sinamagan odam. Yo'lda ketayotganda uning balandligi tufayli katta mashinalar kabi yo'lning har bir chuqurini yuragingizga olib o'tirmaysiz. Suspenziyasi yumshoq, rul boshqaruvi esa juda sezgir bo'lmasa-da, ishonchli. Qani endi men ham shunaqa tinch tabiatli bo'lsam, dediradi. Endi eng mashhur fakt: Cobaltni ko'pchilik vaqtincha olaman deb sotib oladi, keyin yillar davomida haydaladigan mashinaga aylanadi, chunki u berilgan vazifani shunchaki bajarib qolmaydi, balki odamni unga o'rganishga majbur qiladi. Hatto ayrimlar shunday deydi: Cobaltni sotish qiyin emas, undan ayrilish qiyin. Xullas, Cobalt bu hashamat emas, bu sizni sotmaydigan ko. Bugun siz bilan yana bir marta VIP uslubdagi avtomobil olamiga sho'ngish uchun tayyormisiz, do'stlar? Chunki hozir ekranda sizni yangi superluks Ferrari yoki kosmik darajadagi Tesla kutib turgani yo'q, lekin O'zbekistonda haqiqiy rekordchi, ko'chalarning eng ko'p ko'rinadigan, hamyonbop, ammo ishonchlilik bo'yicha medalga loyiq, o'sha mashhur Cobalt haqida gaplashamiz. Lekin gaplarimiz oddiy reklama emas, balki hayotiy, kulgili, haqqoniy va biroz VIP ohangda bo'ladi. Shuning uchun orqaga suyaning, qulay joy egallang, choyingizni hoplang, chunki bu safar Cobaltni siz ilgari ko'rmagan uslubda ko'rasiz. Avvalo dizaynidan boshlaymiz. U Lamborghini kabi yerga yopishib yurmaydi, lekin O sinfida, yaxshi tarbiyali, saranjom sarishta, ishonchli qoshni bola obrazda chiqadi. Old panjara keng, faralari ozgina jiddiy, ozgina sokin, lekin men biror joyda sindirib qo'ymayman degan ishonchni beradi. Yon tomondan qarasangiz, chiziqlari sodda, lekin toza, oq rangda esa ko'pchilikka toza insonning mashinasi degan taassurot uyg'otadi. Ichki saloniga kirganingizda esa sizni oddiy, lekin keraksiz bezaklardan xoli, amaliyotga yo'naltirilgan dizayn kutadi. Plastmassa ko'p,